Poytaxtimizdagi UzExpo markazida oziq-ovqat sanoati ko'rgazmasi ochildi. Avstriya, Germaniya, Hindiston, Italiya, Rossiya kabi davlatlarning yetakchi kompaniyalar ishtirok etayotgan ushbu ko'rgazma haqida Masud Gulmetov reportaji. 26 mamlakatdan 200 ta kompaniya ishtirok etayotgan mazkur ko'rgazmada oziq-ovqat mahsulotlari qatorida ularni qayta ishlashga mo'ljallangan mana bunday zamonaviy jihozlar ham namoyish etilmoqda. Ko'rgazma ekspozitsiyasida tayyor va yarim tayyor mahsulotlar, ular uchun ishlatiladigan qo'shimcha ozuqalar, ingredientlar, ichimliklar, oziq-ovqat uni ishlab chiqarishda qo'llaniladigan vositalar, jihozlar, texnika texnologiyalarga o'rin berilgan. So'nggi vaqtlarda nafaqat sifatli mahsulotlar ishlab chiqarish, balki ularni qayta ishlash, jihozlash va qadoqlashga ham muhim ahamiyat qaratilmoqda. Mana bunday O'zbekistonda ishlab chiqarilgan texnika texnologiyalar, innovatsiyalar esa bunda asosiy omil bo'lib xizmat qiladi. O'zbekistonda importni o'rnini bosuvchi mahsulotni chiqazib, ichki bozorda o'zimizni milliy valyutaga sotish uchun mo'ljallangan uskunalarni ishlab chiqazamiz. Ko'rgazma doirasida sohaga oid turli seminarlar, konferensiyalar o'tkazilishi rejalashtirilmoqda. Shuningdek, ko'rgazma tashkilotchisi yurtimiz hamda xorijiy ishlab chiqaruvchilarning alohida yuzma-yuz, ya'ni tet-a-tet ko'rishishlari uchun biznes uchrashuvlarini ham o'tkazadi. Ko'rgazma 6 aprelga qadar davom etadi. Masuda Gulmetova, Nodir Xolmatov, yoshlar.